endi lead magnetning 8 ta turi haqida gaplashamiz Lead magnet o'zi qanaqa turlarga bo'linadi va ulardan eng muhimi siz bugunoq ok, shu narsani amalga oshirishingiz va bugunoq o'zingizni ok, birinchi lead magnetingizni yaratishingiz uchun qanaqa formatlarda qanaqa ko'rinishlarda bo'lishini ko'rib chiqamiz demak birinchisi sizni sotuv xabaringiz sotuv xabaringizni o'zini ham lid magnit qilishingiz mumkin man hozir bu yoqda qisqacha nimalardan iborat ekanligini aytamanda keyingi bosqichda buni namunasi bilan ko'rsataman demak hozir juda judayam chuqur to'xtalmaymiz ikkinchisi topish qiyin bo'lgan kontent bu kontent turi aytaylik youtube video ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa bu kontentni hamma joydan sizni potensial mijozlaringiz topa olmaydi lekin siz uni reklama qilganingizdan keyin o'sha kontentga ke, ega bo'lish uchun ular ismi bilan telefon raqamini qoldirish kerak bo'ladi uchinchisi sizni framworkingiz ya'ni framework nimaligini ko'rdik a nuqtadan b, b nuqtaga o'tishni qadamlari bilan berilishi bu framework deyiladi aytaylik judayam ko'p bu reklamalardan to'g'ri foydalanayotgan bozorda o'yinchilar bor masalan hozir yana o'sha misolga qaytamiz qanday qilib o'ttiz kun ichida besh kilogram vaznni yo'qotish mumkin qadamma qadam hamma narsasi berilgan degan yo'riqnomani o'zi bitta framework bo'ladi yoki qanday qilib qirq ikki kunda sotuvlar sonini o'ttiz foizga qirq foizga ellik foizga ikki yuz foizga oshirish mumkin degan framework agar sizda shu narsaga erishish uchun qadamlar bo'lsa bu sizni frameworkingiz hisoblanadi to'rtinchisi demo darslar va keystadia demo dars nimaligini bilasiz demo variant mahsulotni darsni yoki xizmatni demo versiyasi bo'ladi bu test qilib ko'rish uchun aytaylik siz o'quv markazi yoki onlayn e, ta'limda bo'lsangiz agar bepul dars ko'rinishida berishingiz mumkin agar siz deylik xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz boshqa xuddi shunaqa sizni mijozlaringizni qanaqa qilib ularni a nuqtadan b nuqtaga olib chiqqaningizni keys stady qilib qadamma qadam nima ish qilganlaringizni va qanaqa natija olib kelganini ko'rsatib berasiz va ve bu narsani tekinga bermaysiz pul jihatdan tekin pul to'lamaydi lekin potensial mijozlaringiz bu ma'lumotga ega bo'lishi uchun ismi va telefon raqamini qoldirishi kerak bu birinchi to'rttasi edi keyingi to'rttalikka o'tamiz demak beshinchisi sammit sammit bu onlayn yoki offlayn bo'lishi mumkin masalan e, agar siz trening sotish bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz yoki okay, kouching sotish bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz sammit sizga yordam beradi bu narsani onlayn qilishingiz ham mumkin offlayn qilishingiz ham mumkin offlaynda seminar ko'rinishida trening ko'rinishida bo'ladi bepul qilib qo'yib potensial mijozlaringizni jalb qilib ularga qiymat berib oxirida o'zingizni pullik xizmat mahsulotingizni sotishingiz mumkin bu narsani hozirgi kunda vebinar formatda o'tishadi yoki marafon ko'rinishlarida o'tadi va bu narsa haqiqatda ish beradi agar qanaqa qilib to'g'ri Bunarsa, Bunarsa, izi, ki, siz, berişiz, Yalkı, ki, şey, bu narsani tashkil qilishni bilsangiz bu narsa haqiqatda sizni sovuq mijozlaringizni issiq mijozga aylantirib sizga pul to'laydigan mijozga aylantirib bera oladi oltinchisi so'rovnoma shunchaki so'rovnomada ishtirok etish uchun ham siz qanaqadir oxirida qiymat berishingiz mumkin yoki shunchaki so'rovnomani o'zini o'sha potensial mijozlaringiz qayerda bo'lsa o'sha ularga trafik yo'naltirish orqali Uh, ularni nafaqat ismi bilan telefon raqamini balki ularga sizga kerak bo'lgan boshqa qiymatlarni boshqa ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin bo'ladi uh, yettinchisi giveaway bu siz o'ylagan blogerlar qiladigan o'zimning giv konkursimga start berdim degan narsa emas giveawayni qanaqa ko'rinishda aytish mumkin masalan manda aytaylik orqada turgan shkafda şik turgan qanaqadir kitob bor man o'sha narsani obunachilarimga bermoqchiman konkurs ko'rinishida bu uchun qanaqadir maxsus shartlar aytyapman mani telegram kanalimga obuna bo'lgan odamlarni ichidan aytaylik man kimgadir mana shu kitobni beraman yoki mana shu post izohiga uchta do'stini belgilagan buni massiviy hamma joydan begona odamlar emas o'zingizni obunachilaringiz ishtirokida amalga oshirishingiz mumkin bunda nima bo'ladi siz potensial auditoriyangizga yana ham qiziqish bildirish uchun ularni yana ham aktiv qilasiz va sizni kuzatayotgan lekin sizda kontakt ma'lumotlar bo'lmaydigan potensial mijozlaringizni kontakt ma'lumotlarini oli olasiz va ularga o'sha şey, konkurs ya'ni givwey ko'rinishida nima narsa sovg'a taklif qilayotgan bo'lsangiz o'sha narsani berasiz va natijada sizni yana mijozlar bazangizda yana yangi ismlar yangi telefon raqamlar paydo bo'ladi sakkizinchisi maxsus takliflar aynan maxsus taklifga ega bo'lish uchun ro'yxatdan o'ting degan narsani ham berishingizni o'zi potensial mijozlaringizni kontakt ma'lumotlarini berib sizni sotuv taklifingizga tomon yana bir qadam tashlashiga yordam beradi aynan mana shu sakkizta turidan bitta turini tanlab qaysi ko'rinishda bo'lishidan qat'iy nazar siz uni bu yog'da